Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Vessalatu vesselamu ala eşrefil halkı vel mürselîn, imâmil muttakîn, seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دلدان صحبت تركومدان بوغنگ صحبتمزن قلمخش بولدم براس إركين موضوع بولده لكن إركين موضوع بولشتن تشقاره إسلام ديني أساسلاره توغرسو ده أساسلارنين هم إن asıl manba Qur'on-i Karim, hadisi şeriflar orqali biz iman tushunchasini qanday tushunamiz, tushunishimiz kerak. Bu to'g'rida inshaalloh biroz suhbat qilamiz. Erkin mavzu, savol-javoblarimiz bo'lishi tabiiy. Sardor Salim degan biratishkani tek qilib qo'ydim. Kirsa, savollari bo'lsa gaplashamiz. Menimcha ko'rishib gaplasha olmayapti bular. Bularning jamoasini, to'dasini chaqirdik, toifalarini chaqirdik. Chaqiringlar, boramiz dedik. Na kelishdi, na chaqirishdi. Xullas, bular klaviatura qahramoni bo'lishni yaxshi ko'rishadi va biz ularga bu imkoniyatni beramiz. Marhamat, klaviatura qahramonlariga bugun suhbatimiz ochiq. Islom bu shaxsiy tushunchalar bilan ro'yobga chiqarilgan din emas. Islom dini odamlar tomonidan to'qib tashkil qilingan din emas. Islom dini qandaydir jamoatlarning fikriy g'oyalarining natijasi emas. Islom dini ilohiy dindir. Islom dini butun borliqni yaratgan zot tomonidan insonlarning hidoyati uchun dasturul amal qilib yuborilgan ta'limotlar majmuasidir. Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan insonlarga bu gaplar. Ya'ni islom diniga biz aqida sifatida e'tiqod qilar ekanmiz, bu islom diniga qilayotgan e'tiqodimiz behuda, bema'ni o'zimizning tushunchamizdan kelib chiqqan e'tiqod bo'lmaydi. Aqidada ahli sunna val jamoa, xususan Maturidiylarning tushunchasi, Maturidiy aqidasining qo'ygan asoslariga ko'ra aqidalar sobit dalil bilan, qat'iy dalil bilan sobit bo'ladi. Dalolat to'rt xil bo'ladi o'zi. Dalolatlarni ilmi yaqinga, ya'ni ko'z bilan ko'rib, quloq bilan eshitib, aniq tushungan narsangizga ilmi yaqin deyiladi. İlmi yakın, yakini ilim. Bu 100% hakikat degani. İman 100% hakikatlar üstüge o'rnaydi. Agar iman asosiga tegishli ve 1% şubha üstüge o'rnashadigan bo'lsa, o iman bo'lmaydi. İman bo'lish uchun 100% hakikatlar üstüge o'rnashi kerak. Va shu joyda hakikat kalimasini hamma ishlatadi. E'tibor bersangiz, fosiq ham haqiqatparvar, kofir ham haqiqatparvar, munofiq ham haqiqatparvar, besunnat ham haqiqatparvar, dahriy ham haqiqatparvar, Sardor Salim ham haqiqatparvar. Xo'p, bunda qanaqa qilib haqiqatni o'rtada mezon bilan Alloh subhanahu va taolo mana shu holatni to'g'ri deganda edi, payg'ambar jo'natib, u orqali ta'limotlar yubormagan bo'lardi. Nima uchun payg'ambar jo'natdi? Haqiqatlar mezoni yagona tomondan qo'yilsin uchun. Nima haq, nima nohaq? Nima halol, nima harom? G'aybga qanday iymon keltirishimiz kerak? Nimani yaxshi deb Xo'p, birodarlar, uzilib qolyapmiz. 3G ga olib qo'ydim endi, uzilmasa kerak. Xullas, haqiqatlar uchun qo'yilgan yagona mezon kerak.
Odamlarının özüge koyup verseniz, yeryüzündeki ölçüler, insanların şahsi düşüncelerdeki ölçüler, bugünkü günde akıl çokkısına yetti, biz dünyanın en peşkadan medeni insanlarımız, deydigen odamlar, erkek bilen erkeknin nikahıge akıl arkalı ruhsat verişi yaptı. Bütün dünyada bo'layotgan işlerini ko'rsangiz, bütün dünyada akıl sahasında en peşkadam insanlarımız degen adamlar hakikat mizanlarını özleri tokup agenleri uçun dünyada neme rasvalik bolsa onu hakikat deyip ortaya taşış yaptı. Şunun için hem Allah Subhanahu ve Teala bendelerinin bunday doğdurup hakikat mizanında kimlerge kulak salışını bilme yürüyüşlerinden kutkarıp ularga peygamber cönetti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inni rasulullahi ileykum cemi'a dediler. Men Allah'ın rasulü men berçenlerge dediler. Hemme insaniyetke peygamberimiz Allah'ın rasulü idiler. Nime rasulünün vazifesi nime? Nime gekeldi peygamber? Peygamber hak bilen batınını ecretgeni keldi. Kur'an'ın bir ismi Furkan. Furkan, hak bilen batınını farkla beredigen membe de gene. Bu membeni Allah subhanahu wa ta'ala hemenin ihtiyarıga taşlap koygeni yok. Bu membe, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tamamından kabul kılıp alındı. Ve bu membe, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge irgeçken sahabelerinin hayatları da tatbik buldu. Bu membe, sahabelerinin hayatlarından örnek olgen, ularının şagirdleri arkalı bizlerge kadar ağızma ağız, kalemme kalem, kademme kadem yetkazıldı. Şimdi bugün Sardar Salim degen bitti, tepekel çıkıp alıp, siz bizge karab, sizlerine ait yetken gepiler din pürüşlik, sizlerini aytayotgan diniler bu sizlarga ergashganlar hammasi qo'y, men aytgan haqiqiy tushunchalar bu din deydigan bo'lsa, unga biz ha to'g'ri demaymiz-da. 1400 yillik tariximizni qattagi bir tepakal Sardor Salimga o'xshagan gal ustigini qayoqqa bog'lashi bilmaydigan odamlarga biz dinimizni sotmaymiz-da. Din shaxsiy tushunchamiz emas. Yana qaytarib aytaman. Din şahsi tomorqamiz emas. Dinning asoslari bor. U Nietzsche'ning kitobini o'qib olib, u Sigmund Freudning kitobini o'qib olib, o'zicha Sigmund Freud haqida men gapiraman degan tushunchasini din haqida gapirishga haqqi yo'q. Dinning asoslari bor. Dinning asoslari Qur'oni Karim. Avvalo iymon tushunchasini Qur'oni Karimdan o'rganadigan bo'lsangiz, Qur'oni Karim iymon tushunchasini batafsil mulohaza qilgan ve tefsil onu beyanını vergen. İlk evvela Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de, Bakara suresi de merhamet kıladı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. La ikraha fiddin qad tebeyyener rüşdü minel gay femen yekfur bit tağuti ve yu'min billahi feqad istemseke bil urvetil vuthqa lenfisame leha vallahu semi'un alim. Sadakallahu alayhim. Bakara suresi 256. ayet. Allah Teala ayeti yaptı. Dinge mecburlaş yok. Çünkü betahkik doğru yol bilen gay, yani kışık, batıl yol beyan buldu. Açık aydın buldu. Femen yekfur bit tağut. Kim Allah'tan başkaya sığınıladigen berçe tağutlarge küfür kiltirse. İnkar kılsa ularını. Ve yu'min billah. Ve kim Allah'a iman keltirse, fakat istemseke bil urvetil vuska. Ota müstehkem vesikane. Müstehkem arkanını üşlepti. Tutkucunu üşlepti. Lanfisame leha. Ondan ecrenmeydi yani. Wallahu semi'un alim. Allah Teala ota eşituçi. Allah Teala ota dana bilucu zattır. Bana bu ayet nüzule bu ayet Medine'de nazil bugün din şeriat noktayı nazaradan iman tola tokus bayan kılıngenden keyin nazil bugün bundan keyin qital ayetler
boshqa oyatlar nozil bo'lib, bu oyat nasx bo'ldi degan ba'zi ulamolar bor, lekin mutlaq aytganda ulamolarimiz aytadiki, bu oyatlar nasx bo'lmagan. Bu oyatning sababi nuzulida bir 5-6 xil tafsirlarni keltirishgan hadislar bor. Ya'ni oyatning nima uchun nozil bo'lganligining xususiyatlari bor. O'sha xususiyatlar xos mavzularga nozil bo'lsa-da, uning hukmi omligiga ulamolar ittifoq qilgan. Bir yahudi ayol musulmon bo'lgandan keyin o'g'illarini ham musulmon bo'lishlikka majburlaydi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, o'g'illarimni musulmon qilmoqchiman, majburlaydik shuni deganda payg'ambar alayhissalotu vasallamga bu oyat nozil bo'lgan. Dinga majburlanmaydi. Yana bir boshqa oyat, bir odam o'zi musulmon bo'ladi, ikkita o'g'li nasroniy bo'ladi. Islom da'vati yetib kelganda u odam o'g'illarini majburlab islomga kiritishlik uchun Rasulullohdan yordam so'raydi. Shunda bu oyat nozil bo'ladi. La ikroha fid-din. Dinga majburlash yo'q. Bu aqida tushunchalarida o'rtaga qo'yilgan asoslar. Tabariyda buni juda ko'p sharhlaganlar, mufassirlarning eng qadimgilaridan, salafga eng yaqin mufassirlardan biri hisoblanadilar. Shu oyatni umuman boshqacha talqin qiladigan guruhlar, jamoalar bor. Ya'ni biz yashayotgan regionlar, biz yashayotgan odamlar ichida. Qanday gaplar bor? Namoz o'qimaysizmi desangiz, la ikroha fid-din deydi. Namoz o'qimaslikka la ikroha fid-din oyatini dalil qiladi. Dinda majburlash yo'q deydi. Bu oyat vaholanki namoz o'qimaslikka majburlash haqida emas. La ikroha fid-din, dinga majburlash yo'q degan narsa iymonga majburlash yo'q. Islomga kirishlikka majburlash yo'q. Xohlagan odam xohlagan dinida yashashlikka ixtiyori bor. Uni biz o'shaning e'tiqodi, o'shaning dinini o'zi tanlaganiga qo'yib beramiz. Chunki bir odamni qalbida iymoni bo'lmasa, uni majburlab dinga, islomga kiritishlik bilan islomga faqat va faqat zarar yetkazish mumkin. U zohirida musulmon bo'lib ko'rinib yuraveradi, qalbi munofiq. Ichingizda yuradi, siringizni biladi, atrofingizdagi odamlar bilan oldi-berdi qiladi, bir kun kelganda xiyonat qiladi. Bu eng katta xatarli hisoblanadi. Islom bunaqangi qalbi maraz, o'zining qalbi ochiqligi bilan dinga kirmagan odamlarni islomga xohlamaydi. La ikroha fid-din deydi. Dinga majburlash yo'q. Bu islomning ilk asoslaridan hisoblanadi. Demak, bir odamga dinni da'vat qilinadi, to'g'ri tushuntiriladi, chiroyli targ'ib, tarhib ma'nolarini aytiladi, lekin islomni qabul qilmasa, uni urib, so'kib, majburlab dinga kiritilmaydi. Bu oyat nima keltirdim? Endi islomga kirmagan odamlarga tegishli bo'lmagan mavzular islomga kirgan odamlarga tegishli bo'lmaydi. Qaytaraman. Islomga kirmagan odamlarga tegishli bo'lgan mavzular islomning ichidagi odamlarga ba'zan tegishli bo'lmaydi. Misol uchun, dinga majburlash yo'q deyildi islomga kirmagan odamlarga, lekin men musulmonman degan odamga endi uni o'rtaga islomning asoslarini qo'yib, mana bu narsaga majbursan, buni qabul qilishlikka majbursan deyiladi. Ilm asosida, haqiqat asosida va haqiqiy mezon asosida. Nima demoqchiman? Bir ikki kun oldin mavzu bo'ldi. Rossiyada bir yozuvchi, satirik yozuvchi o'ldi. U o'zining intervyularidan birida, kimsiz siz, xudoga ishonasizmi desa, men agnostikman dedi. Xudo bo'lishi mumkin dedi. Agnostikni bilamiz. Alloh bo'lishi mumkin, lekin payg'ambarga ehtiyoji yo'q. Men o'zimni kallam bor, o'zim xohlagandek yashayman. Alloh meni ishimga aralashmasin deydigan toifa. Ateistlarni biroz sassiqroq. Ateistlar sassiq, bular undan ko'ra sassiqroq. O'zlaricha aqlli ko'rsatib, agnostman deyishadi va og'ziga kelgan gapni gapirishadi. Shuni vafot topganida Sardor Salim nima deb post qo'ydi? Alloh rahmat qilsin, joy jannatda bo'lsin deb post qo'ydi. Namoz normuman degan bu
muhojiratda yurgan bir akamiz, nahotki dedi, qanaqasiga musulmon emas-ku dedi. Deganda, yo, mu'min edi deyapti. Ya'ni aqllilik qilyapti sardor. Musulmon emas, mu'min deyapti. Ichida iymoni bor deyapti. Xo'p, bu gap islomiy gapni, islomning payg'ambar alayhi salatu vasallam keltirgan da'vatlarga tegishli gapmi? Yoki Sardor Salimning achigan miyasidan chiqyapgan gapmi? Sardor Salimga o'xshagan toifalarning buzuq tushunchasimi bu? Albatta, bularning o'zini buzuq tushunchasi. Chunki islomga majburlash yo'q degan Alloh subhanahu va taolo islomga kirgan, men musulmonman degan odamlarga, insonlarga, musulmonlarga alohida asoslarni qo'ygan. Allohga shirk keltirmaysan degan. Inna shirka la zulmun azim degan. Shirk haqiqiy zulmdir degan. Halolni halol deysan, haromni harom deysan degan. Aniq kufrni kufr deysan, aniq iymonni iymon deysan degan. Bu mavzularga endi majburlash yo'q. Xohlagan odam xohlagan fikrini gapiraveradi degan odamlarga hoy to'xta deyiladi. Islom shariati, Alloh subhanahu va taolo yuborgan din bu xohlagan odamga xohlagan gapini gapirishlik huquqini bermaydi. Qaysi jamiyatda bor bunaqangi? Xohlagan gapingni gapiravergin, shu jamiyatdan azosan deydigan. Qaysi jamiyatda bor? Qaysi jamiyatda bor so'z erkinligi deb? Germaniyada so'z erkinligi deb holokost yo'q deb gapiringchi, nima qilisharkin sizni? So'z erkinligi, fikr erkinligi deng-da? Fikr erkinligi deng-da? Boring, Germaniyaga borib turib, holokost bo'lmagan narsa, 6 million yahudi o'lmagan, urushda undan kam odam o'lgan deng, sizga qamashadi, shtraf bo'yningizga jarima qo'yishadi. So'z erkinligi deyu. Shuning uchun islom dinining asoslarini o'rganmasdan turib, islom dini haqida gapirayotgan odamlarga tavsiyamiz. Oldin o'qing. Kitob o'qing. Qur'oni Karimni, hadisi shariflarni, ularning tafsirlarini, mu'tabar, hamma ittifoq qilgan ulamolarning fikrlarini o'qing. Ana undan keyin islom haqida falonchi bunday fikr bildirgan, pistonchi bunday fikr bildirgan deyishingiz mumkin. Qur'oni Karimdan oyat keltirib, oyatda shunaqa deyilgan: وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ Alloh taolo oyatda aytibdi. Kim islomdan boshqa dinni talab qilsa, undan qabul qilinmaydi. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ U qiyomat kunida o'ta yutquzuvchilardan bo'ladi, deyapti. Bu oyat turgan ekan, bu oyati karimadan biz ma'nosini bilib turib, nima uchun islomning asoslarini bir chekkaga qo'yishimiz kerak-da, o'zimiz xohlagan fikrlarni xohlagan joyda gapirishimiz kerak. Islom haqida, ya'ni adabiyot haqida, she'riyat haqida, nasr, nazm haqida xohlagan gapingizni gapiring. Falsafa haqida, safsata haqida xohlagan gapingizni gapiring. Unga bizni mavzuyimiz bo'lmaganligi uchun aralashmaymiz. Aralashsak ham shaxsiy fikrimizni aralashamiz. Lekin din haqida, shariat haqida, shariatning asoslari haqida gapirayotganda to'xta deymiz. Sardor Salimdan anchadan birin bilaman men. Avvallari shunday maqolalarni yozgan edi. Nima degan edi? Zakot zakotni masriflari bor. Qur'oni Karimda 8 ta Alloh taolo sanagan. Innamas sadaqatu lil fuqara deb boshlanadi Tavba surasida. O'sha 8 ta maslakka zakot beriladi. Islomning qoidasi, asosi Qur'onda sobit bo'lgan narsa. Lekin Sardor Salim yozdi, zakotni shu 8 kishiga berishlik noto'g'ri, undan ko'ra maktablar qurish kerak, katta-katta ilmiy laboratoriyalar qurish kerak, zakot pulga deyapti. Mana shu kundan bilganman buning naqadar saviyasi tushkun ekanligini, yoki buning naqadar fikr doirasi buning fikr doirasi reforma nomi ostida, niqobi ostida dahriylarga sotilib ketganligini bilganman o'sha paytlarda. Ba'zi atrofimizdagi odamlarga o'sha joyda ogohlantirganman. Bu odamda qalbida nifoq bor. Nifoqki islomning asl asoslariga qarshi yuradigan nifoq. Men uni munofiq demayapman, qilayotgan amallarini aytayapman.
qalbida o'rnashgan, ichida o'rnashgan shunaqa fikrlar bor buni. Kecha nima dedi? Bugun uni oqlabdi. Kecha u gapni gapirgandan keyin maqola qo'ydim men. Aytdimki, qanaqasiga Alloh subhanahu va taolo kofir deganini kofir deyishimiz kerak. Man lam yukaffir kafiran fa huwa kafir. Qur'oni Karimda Alloh taolo bir qancha oyatlar nozil qilgan. Nisa surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Innal ladhina yakfuruna billahi va rusulihi va yuriduna an yufarriqu baynallohi va rusulihi va yaquluna nu'minu bi ba'di va nakfuru bi ba'd va yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila. Ulaika humul kafiruna haqqan va a'tadna lil kafirina azaban muhina. Qarang oyat karimani. Alloh taolo bu oyat karimani qiyomatga qadar chiqadigan sardor salimlarga raddiya sifatida nozil qilib qo'ygan. Bitta shu oyat yetadi. Albatta Alloh va uning rasullariga, payg'ambarlariga kofir bo'lgan zotlar va Alloh bilan uning rasullarining oralarini ajratmoqchi bo'lgan zotlar, kofir bo'lgan zotlar. Nima deyshadi? Yaquluna aytishadiki, nu'minu bi ba'diyu. Ba'zisiga iymon keltiramiz. Va nakfuru bi ba'd. Ba'zisiga iymon keltirmaymiz, kofir bo'lamiz. Va yuriduna bayna zalik va yuriduna an yattakhidhu bayna zalika sabila. O'zlaricha o'rtada bitta yo'l topmoqchi bo'lishadi. Alloh bizga kim kofir, kim mu'min, kim rasul, kim payg'ambar, kim Allohning diniga risolat olib kelgan nabiy bularni aytib turibdi. Bular nima deydi? Mana unga iymon keltiramiz, mana bunisiga iymon keltirmaymiz. Qur'oni Karimdan ham mana bu oyatga iymon keltiramiz, narga oyatga iymon keltirmaymiz. Degan o'rta yo'lni tutmoqchi bo'lishadi. Alloh taolo nima deyapti? Ulaika humul kafiruna haqqo. Ana o'shalar haqiqiy kofirlardir deyapti. O'rta yo'lni olaman deganlarga aytayapti. Va a'tadna lil kafirina azaban muhina. Kofirlarga o'ta xorlovchi azoblarni tayyorlab qo'yganmiz deyapti. Mana bu oyat, mana shu oyat din ma'nosida, iymon ma'nosida, kufr ma'nosida aytishimiz kerak bo'lgan gaplarni o'rgatadi bizga. Shu Qur'oni Karimning oyatlari, bunga o'xshagan oyatlar juda ko'p. Hadisi shariflarning ma'nolaridan kelib chiqib, bu ummat 1400 yildan beri aqida sifatida e'tiqod qilib kelgan jumlalardan biri, "Man lam yukaffir kafiran fa huwa kafir." Kofirni kofir demagan odam kofir bo'ladi. Nimaga kofir bo'ladi desa, chunki Alloh kofir deyapti uni. Qanaqasiga Alloh kofir degan maslakni siz kofir emas bu deyishingiz mumkin. Bu joyda bitta narsani yana e'tibor tortib ketishimiz kerak. Avvalgi suhbatlarimda aytganman, Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh degan zot o'tgan asrlar odamlaridan o'z zamonasida ulamolariga qarshi chiqqan xavorijiy toifalarining imomlaridan bo'lgan. Qaytaraman, Muhammad ibn Abdul Vahhab rahimahulloh deyishim u odamni xavorij deyishimdan to'smaydi bedi. Chunki xavorijlarni kofir deb bilmayman men. O'sha odam Navoqidul Islom degan kitob yozgan, 10 ta narsani sanagan u joyda. Islomni buzuvchi narsalar, xuddi tahoratni buzuvchi narsalar bor bo'lgandek, islomni ham buzuvchi narsalar bor degan va ularda al-ishroki billahdan boshlagan, keyin man lam yukaffir kafiran fa huwa kafirdan davom etgan. Kim kofirni kofir demasa, o'zi kofirdir degan. Mana shu kalimasi bilan kalima to'g'ri, lekin tatbiqida o'zlarining fikrlarida kimni zonniy aqida bilan bo'lsa ham kofir deb faraz qilishsa, uni kofir deyishlikni va unga qarshi jang qilishlikni lozim tutishgan. Bu ulamolarning aksarining tanqidiga uchragan, davlat sifatida shakllangan bo'lsalarda, lekin ularning aqidalari, tushunchalari ahli sunna va jamoaning asl maslaklariga to'g'ri kelmaydi. Ya'ni to'g'ri kelmasligi qanaqa tatbiq to'g'ri kelmaydi. Ba'zi ulamolar aytadi, hozir Muhammad ibn Abdul Vahhab bo'lsa, uning yozgan Navoqidul Islomiga tatbiqni ko'rsa, balki o'zi inkor qilardi deyishadi.
en ko'p shu tatbiqdagi jaholatlardan biri, mana masalan bitta misol keltiraman. Uyunissud degan bir zot o'tganlar, o'tgan asrning ulamolaridan. Shu kishini oldiga bir mexanik odam keldi deydilar. Aytadilarki, bu Hanafi mazhabini amal qilib yurgan odamlar kofir bular hammasi deyapti deydi. Qanaqasiga kofir? Desa, namozda orqada Fotihani o'qimaydi-ku bular deyapti. Xo'p, o'qimasa nima bo'ladi? Sahih Buxoriyda yoki sahih Muslimda hadis bor, sahih hadis. Man lam yaqra bi Fatihatil kitob la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitob degan oy hadis bor, ha? Kim Fotiha surasini o'qilmasa, uning namozi namoz emas degan. Hadis bormi? Hadis bor. Xo'p. Kim namoz o'qimasa, u kofir degan hadis ham bor. To'g'rimi? Ha. Demak, Fotihani o'qimayotganlarning namozi namoz emas. Ularning namozi namoz bo'lmaganligi uchun ular namoz o'qimaganlik maqomida, namoz o'qimagandan keyin ular kofir bo'ladi. Va deyapti, mallam yukaffir kafiron fa huwa kafir. Ularni kofir demasam, men ham kofir bo'lib qolaman. O'shaning uchun Hanafilar kofir deyapti. Ijtihodning ahvolini qarang. Sardor Salimni bu arabiy ko'rinishi, ya'ni. Ijtihodning ahvolini qarang. Qanaqasiga orqada namoz o'qiyotgan odam Fotihani o'qimasa, namozi namoz bo'lmaydi degan hadisning zonniy dalolati. Dalolati zonniy o'tdi. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitob, la salata li jaril masjid illa fil masjid hadisi bilan bir xil. Bularning alohida mavzusi bor. Lekin ijtihod borasida kimni kofir bo'lsa kofir demasa, o'zi kofir bo'ladi degan gapni noto'g'ri suiiste'mol qilish, noto'g'ri tatbiq qilish bu. Lekin biz kimni haqiqatda kofir deyishimiz kerak? Yahudiylarni kofir deyishimiz kerak. Nasroniylarni kofir deyishimiz kerak, aniq. Allohning halol degan narsasini harom degan e'tiqod qilganlarni kofir deyishimiz kerak. Butparastlarni kofir deyishimiz kerak. Men agnostman degan odamlarni kofir deyishimiz kerak. Sardor Salim bu qo'ygan maqolasiga qo'ygan raddiyamdan keyin meni ustimdan kulmoqchi bo'lib, o'zini gapini oqlamoqchi bo'lib, osmondan turib bir narsalarni qo'ydi. Nima qildi? Abror Muxtor Ali oyni tutilishini kuzatibdi deb, oyda toshbaqani rasmi, toshbaqani ustida fillar turibdi, olamni ko'tarib turibdi degan bu qadimgi Yunon falsafasidan ta'sirlangan dunyoni tasavvurida shunaqa deb o'ylaganlarning tasavvurini menga nisbat bermoqchi bo'lyapti. Bu bilan kulmoqchi o'zicha. O'zicha bizni shunaqa deb o'ylaydi. Musulmonlar mish toshbaqani ustida dunyo turadi deb o'ylarmishmiz. Shunaqa demoqchi bo'ldi. O'xshamadi. O'sha postini o'zida o'zini ham masxara qilib tashlashdi. Bunaqa gap yo'q islomda. Ya'ni ilmiy asoslarga javob bera olmadi. O'xshamagandan keyin bugun bir maqola qo'ydi. Bu maqolada yozgan sari botib, botgan sari yozganligini isbotladi. O'sha qilib post qo'yib qo'ydim. U joyda aniq e'tiqod bilan gapiryapti. Shu Vladimir degan odam, o'lgan odam, musulmon mu'minimiz jannatga tushishi mumkin ekan, Alloh rahmat qilsin deyapti. Qanaqasiga mumkin, qanaqasiga? Men agnostman degan odam, qanaqasiga? Alloh rahmat qilsin deyishi mumkin. Qur'oni Karimning oyatlariga, hadis sharifning dalolatlariga g'irt teskari gap-ku bu. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda rahmat qiladilar, Abu Hurayra rivoyat qilgan hadis bu sahih hadis Muslimdagi rivoyat. Wallazi nafsi Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-ummati yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Rasulullohning hadislari. Sardor Salimning gapiga butun ummat o'laroq tupurishimiz kerak. Rasulullohning gaplari turganda. Sardor Salim nima deyapti? Vladimir unga dinni yaxshi yetkazmaganligimiz uchun uzrli bo'lishi mumkin demoqchi bugungi yozgan gapida. Yaxshi odam emish, zulmga qarshi kurashgan emish. O'shaning uchun un yaxshi odamligi uchun jannatga kirishi mumkin emish.
Allohga iymon keltirmaslikdan katta zulm yo'q. O'zini haqiqat parvarman deyotgan bu isqirtlarning birortasi zulmga qarshi kurashayotganlar emas. Ayni zulmning o'z zolimning o'zlari ularning o'zi. Inna shirka la zulmun azim deydi Alloh taolo. Qur'oni Karimda 9 ta azim kalimasi kelgan. Bittasi shirkka kelgan. Shirk eng katta zulmdir degan. Shirk Allohga mushrik ham kofir. Ibn Hazmni Al-Fisal degan kitobi bor. Shunda Imom Shofiyga nisbat berib aytadi Ibn Hazm. Mushrik ham kofir, yahudi ham kofir, nasroni ham kofir. Bularni orasini ajratilmaydi. Hammasini kofir deyiladi. Kim shu nasroni, yahudi, men agnostman, ateistman degan odamlarni bular mu'min, bular iymonli deydigan bo'lsa, payg'ambar alayhisalomning bu gaplariga men ham gapiraman, menga ham vahiy kelyapti degandek da'vo qilgan bo'ladi. Shuning uchun kofir bo'ladi. Rasululloh nima deyaptilar? Muhammadning nafsi, joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, qasam ichyaptilar. Qasamki, ushbu ummatdan yahudiymi, nasroniymi, kim bo'lishdan qat'iy nazar, menga meni eshitsa, ya'ni payg'ambar degan zot kelganligini eshitsa, Muhammad alayhisalomni va menga yuborilgan narsaga iymon keltirmasa aniq jahannamda dedilar. Sardor Salim nima deyapti? Yo'q, u zulmga qarshi kurashgan, u jannatga tushadi deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahih Muslimda, sahih hadisda jahannamga ketadi deyaptilar. Meni eshitib turib, menga yuborilgan vahiyga, menga yuborilgan risolatga iymon keltirmasa aniq jahannamda deyaptilar. Sardor Salim yo, u Alloh rahmat qilsin deyapti. Sardor Salim kim bilan o'zini maydonga qo'yibdi? E'tibor beryapsizlarmi? Yana musulmon bo'ldim deb islom haqida uncha tushunchasi bo'lmagan ori nimadir degan bir ateist dahriy xotin bor edi. Musulmon bo'lganligi bu o'ziga foydasi. Musulmon bo'lmagan bo'lsa munofiqligiga ham o'ziga kifoya. Jannatni qizg'anasizlarmi? Jannatni bir parcha yer bersalar bo'pti-da deyapti. Jannat sizni shaxsiy tomorqangizmi? Bir parcha yerni qizg'anib undan olib qo'yib unga beradigan bizning yerimiz emas-ki jannat. Jannat Alloh subhanahu va taoloning makoni, maqomi, mahluqi. Alloh taolo yaratgan uni. Va u o'sha joyga kim kirishligini aytgan va u Alloh subhanahu va taolo u joyga kim kirmasligini ham aytgan. Islom jiddiyat dini. Islomning xohlagan odam xohlagan tomonidan xohlagan tushunchasini aytib buzishlikka yo'l qo'ymaydi Islom. Shunday asoslarni qo'yib berganki, bu asoslar oldida hamma taslim bo'ladi. Nimaga ulamolarga ergash deyiladi? Chunki ulamolar o'zlariga shaxsiy tushunchalarga ergashtirmaydi. Ulamolar odamlarni ilmga ergashtiradi. Nimaga falonchi shaxsga ergash deyilmaydi? Chunki shaxsda xato bo'lishi mumkin, lekin ilmda xato bo'lmaydi. Shuning uchun ham biz har xil tushunchalarga aytamizki, la ikroha fid din, musulmon bo'lmagan odamlarning tushunchalari borligini e'tirof qilamiz. Hammada har xil tushuncha bo'lishi mumkin. Dunyoda nechchi milliard odam bo'lsa, shuncha tushunchada odamlar bor. Lekin o'zgarmas asoslar to'g'risida, aqida, e'tiqod tushunchalar to'g'risida biz asos bo'lgan oyatlarga, asos bo'lgan hadislarga va ularning mafhumi orqali salafi solihlarga ergashamiz. Aqidada Imom Maturidiyning aqidalari, Imom Ash'ariyning aqidalari, salaf ulamolari aqidalari bunga ergashamiz. Halol harom masalasida oyat hadislarga ergashamiz. Ibodat mavzularida mazhablarimizga ergashamiz. Bugun chiqib olib undoq ekan, men shaxsiy tushunchamga ko'ra bundoq ekan deydigan bu har xil tushunchadagi odamlarga ergashmaymiz. Madaniyatsizlik mavzusida ko'pchilik mavzuning o'rtasidan kiradida ba'zi gaplarimizni madaniyatsiz fikrlar sifatida eshitadi. Vaholanki u o'ta madaniyatsiz, o'ta fosiq odamlarga biroz yumshoqroq tiliga yarasha javob bergan gapimiz bo'ladi ko'pincha. Men aytmagan gaplarni gapiryapti Sardor.
Men yer toshbaqa üstüde demeyimanki. Cevap bera olmagani uchun oyat hadislarning oldida dovdirab qotib qolganligi uchun kritika qilmoqchi. Üstümden kulmoqchi. Vaholanki o'zini üstidan kuldirib qo'yibdi. Men yozgan sari botyapti deganim, bugun yozgan narsasi buning haqiqiy aqidasini ochyapti. Ahli ilm odam, biroz ilmdan xabari bor odam buning tushunchalarida nifoq borligi, buning tushunchalari dahriylarning tushunchalari bilan zaharlanganligini ochiq-oydin ko'radi. Zakot masriflarini men aytgan joyga saqlash kerak islom degan tushunchadagi odam bugun islom aqidalaridagi sobit narsalarni yo'q, bundaq emas. Vladimir ham jannatga tushishi mumkin, rahmat so'rayman deyapti. Sardor Salimga o'xshagan bularni nima deyiladi? O'zida ilm yo'q, ilmli ko'rsatadigan odamlar mutanabbi ham desa bo'ladi bularni. Mutanabbi payg'ambarlik da'vosidagi odamlar. Men payg'ambarman demaydi, payg'ambar alayhissalomning maslaklariga o'zi alohida maslak qo'yadi, mutanabbiylar. Bularning mezoni, bularning tushunchasiga ko'ra u o'sha Vladimirni intervyusi bor ekan, 25-minutida qaranglar, oliy zot bor deyapti. Biz Alloh deymiz uni deydi. Voy. Allohni bor deish insonlarni jannatga kirishiga sabab bo'lmaydi. Allohni yagona Alloh bor deishning o'zi kifoya emas. Iymonga. Iymon la ilaha illalloh Muhammad Rasulullah bilan sabit bo'ladi. Muhammad Rasulullah kerak. Va la ilaha illallohda tavhid kalimasi bor. Yagona Allohga iymon keltirish kerak. Qandaydir mavhum tushuncha, oliy zot bor degan tushunchaga emas. Allohning asmo va sifatlari bilan iymon keltirishimiz kerak. Bo'lmasam, u Sardor Salim qo'yayotgan mezonga qaraydigan bo'lsangiz, Fir'avn jannatga tushish kerak bo'ladi. O'limidan oldin amantu dedi, men iymon keltirdim dedi. Musoning Robbiga iymon keltirdim, Bani Isroilning Allohiga iymon keltirdim dedi. Fir'avn shunaqa dedi. Fir'avnni nima deymiz? Jannatga tushadi deymizmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam risolatni olib kelgan paytlarida qulu la ilaha illalloh, ey Allohdan boshqa iloh yo'q va anni rasululloh, men Allohning rasuliman deganlarida u joyda dahri yo'q edi umuman. Xudosizlar yo'q edi. Xudosizlik balosi bir asr, bir yarim asrga bormaydi. Xudosizlar yo'q edi o'sha payg'ambar alayhissalomning atrofida Rasulullohga qarshi chiqqan jamoat ichida. Abu Jahlning xudosi bor edi. Abu Lahabning ilohi bor edi. U ham oliy zotga iymon keltirardi. Pastdagi butlarimiz oliy zotning vositalari deyishardi. Sardor Salim Abu Jahl jannatga ketadimi? Uni ham xudosi bor edi. Abu Lahab jannatga boradimi? As ibn Voyil jannatga boradimi? Kalima la ilaha illalloh kalimasini aytib qo'yishning o'zi ham insonni aslida qutqarmaydi. Aslida taqlidiy iymon sifatida biz uni musulmon deganimiz bilan bu kalimaning taqozosi bilan inson hayot kechirmasa ham qiyomatda najot topmaydi. Agar kalimaning o'zi bilan najot topishlik haq bo'lganda edi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qarshi chiqqan jamoalar bu kalimani bir og'iz aytib qo'yish bilan qutulardi. Aytishmadi. Ular arablar edi. Arab tilida ona tili, saliqasi tug'ilgan arab tilida gapirgan, tili arab tilida chiqqan odamlar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, "Oy, men payg'ambarman, Allohdan o'zga iloh yo'q" denglar deganlardan ular deyishmadi. Bu kalimani aytishmagisligi tashqari bu kalimaga qarshi kurashishdi. Jang qilishdi, hatto shu yo'lda o'lishdi. Nima uchun? Sardor Salimga o'xshaganlarning mezoni bo'yicha haq bo'lganda edi, ular bu kalimani aytib qo'yib xohlagan ishini qilib yursa bo'laverardi. Yer yuzida kofir degan odam qolmaydi, chunki dahriylik nisbiylik narsa. Dahriyman deganlarning hammasi samolyotda samolyot avariyaga uchrasa musulmon bo'ladi, darrov Allohga iymon keltiradi. Iymonsiz odam yo'q aslida. U orziy narsa, keyinchalik shunaqa bo'lsa kerak, yo'q bo'lsa kerak deb tasavvurda dunyoga kelgan odamlar ular.
haqiqiy najot topadigan iymon nima desa, u payg'ambar alayhissalomning rasul ekanligiga. Haqiqiy mezonni olib kelgan zot, ilmiy asoslarni o'rtaga qo'ygan zot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ekanlariga iymon keltirishimiz kerak. O'zimizcha xohlagan narsani gapirib turib, payg'ambar ham bir odam, men ham shu gapni gapirishga haqqim bor deyishga umuman yo'l qo'ymaydi shariat. Bu mavzuda qancha gapirsak, mavzu cho'zilib ketaveradi. Lekin shariatning bunaqangi asoslariga qarshi chiqayotgan odamlar hech qachon madaniyatli, saviyali bahsga kelishmaydi, kelisha olmaydi. Mana biz o'zimizning fikrlarimizni aytib qo'ydik. Bu mavzu bo'yicha shaxsiyatimizga osilishyapti. Ya'ni mavzu tamomila teologiya mavzusi, ya'ni ideologiya mavzusi. Islomning aqidasi to'g'risida noto'g'ri aytayapsam, islomning bu aqidasi ittifoq qilingan, ijmo qilingan oyat va hadislarga asoslangan g'oya bu. Buni inkor qilgan odam dindan chiqadi desam, nima deyapti? Ismimni xunuk qilib yozib, menga ergashgan odamlar, Abror Muxtor Aliyga ergashganlar hammasi qo'y, odamlarga behurmatlikni qarang. Deb senga tupurdim. Shundan boshqa gaplar yo'q. Yana Captiva deyapti. Captiva masalasida har doim aytaman, yuzim yoruq meni. Meni hayotimga kirib kelgan bir fosiq, buzuq, iflos insonni iflosligini xiyonat qilganda bildim. Ungacha o'zimni o'ldiraman, meni hayotimni botqoqdan qutqaring, amakim zo'rlab qo'yibdi, opamni akasi meni zo'rlab qo'yibdi, qutqarmasangiz men o'zimni o'zim o'ldiraman deganda musulmon sifatida yordam beraman deb qo'limni cho'zgan odamim orqamdan pichoq urdi. Bundan foydalanayotganlar, ya'ni shu fosiq, buzuq odamning gapini tarqatib yurgan odamlar madaniyatda ancha orqadagi odamlar. Men dunyoda ham, oxiratda ham inshaalloh bu qilgan ishimdan xijolat qiladigan ish qilmaganman. Va madaniy saviyada ilmga javob bera olmaslikning bir namunasini ko'rsatyapti Sardor Salim. Biz teologiyani gaplashyapmiz. Islom asoslariga ko'ra kim aniq kofir bo'lsa, kofir deyishimiz kerak. Bu joyda o'rta yo'lni tutishimiz kerak. Ya'ni Muhammad ibn Abdul Vahhab kabi rahimahulloh xavorij tushunchadagi toifalarning kofirga o'xshagan zonniy dalil bilan namoz o'qimasa kofir bo'ladi degan gap bilan hammani kofir chiqarib olishlikdan tiyilishimiz kerak. Lekin bu tiyilishligimiz kofirni kofirsan deyishligimizdan qaytarmasligi kerak. Nasroniylar kofirmi? Kofir. Yahudiylar kofirmi? Kofir. Va ummat ba'zi toifalarni kufrga nisbat bergan. Ba'zi toifalarni. Masalan deylik, qodiyoniylar kofir. Chunki ummat ijmosi bugungi kunning ulamolari yig'ilib, lajna qilishib, ularning asl kufrga dalolat qiladigan gaplarini o'rtaga qo'yishib, ichimizdan payg'ambar chiqyapti deganligi uchun mana shu gaplari bularni kufr, kim qodiyoniylikka o'zini nisbat bersa kofir bo'ladi deb e'lon qilishgan kofir ular. Besunnatlar, sunnatni inkor qiladiganlar, sahih hadislarni inkor qiladiganlar kofirmi? Kofir. Bu qodiyoniylarning davomchilari. Bularni kofir deyishimiz kerak. Havoriş tushunchadagi, IŞİD tushunchasidagi odamlar kabi mutlaq o'zlariga ergashmaganlarni hammasini kofir deb ularni boshini olish kerak demaymiz. Bu haddan oshish. Haddan oshish bu. G'ulu. Va undan tashqari kim bo'lishdan qat'iy nazar Xudo bor desa bo'ldi, u musulmon qiyomatda jannatga tushishi mumkin ham demaymiz. Bu ham haddan oshish. O'rtada yo'l bor. Aniq kufrga dalolat qiladigan kofirligini tan olib turgan odamlarni kofir deymiz. Zonniy dalillar bilan, masalan, bir mamlakatga zulm qildi bir odam, qancha-qancha odamlarni qamadi, qancha-qancha odamlarni o'ldirdi, qancha-qancha ishlarni qildi, lekin musulmonman dedi, musulmonchiligini doim e'tirof qildi, kalimani qaytardi. Bu odamlarni qilgan zulmlariga javob berishligi qiyomatga qoladi. Mazlumlar ularning haqlarini albatta oladi, lekin kofir deyishlikka bu bizni turtki bo'lmaslik kerak. Zulm bizda, bizdan zulm ko'rgan bo'lsak taqdirda ham ularni kofir demasligimiz kerak.
Nima uchun? Chunki Imom G'azoliy aytadilarki, 99 ta kufrga dalolat qiladigan ishi bo'lsa-da, bitta musulmonchilikka dalolat qiladigan ishi bo'lsa, uni musulmon deganimiz afzal deydi. Xavorijlar kofirmi desa, biz aytamizki, kofir demaymiz, biz emas, ulamolar aytadi. Ya'ni ahli sunna val jamoaning ulamolari aytadi. Xavorij toifalari kofir deyilmaydi. Xavorij toifalarini Hazrati Ali aytganlar. Hazrati Ali ixvanuna bag'o alayna deganlar. Bizni birodarlarimiz faqat bizga zulm qilishdi deganlar. Zolimlik qilishgan zolimlar, xavorijlar, eng katta zolimlar. Mana Facebookda ham qarang, bizni sahifalarimizga kirib olishadi. Nomlarini qo'yib olishadi. Xohlagan nomini qo'yib olishadi. Sifatlari shaytonning sifatiga o'xshaydi. Bizni ko'rib turishadi, biz ularni ko'rmaymiz. Shaytonda shunaqa sifat bor-u, shayton bizni ko'radi, biz shaytonni ko'rmaymiz. Shaytonni bitta yutug'i bu jihatdan, bahs maydonida uni yutug'i ko'rinmay turib olib, vasvas qiladi. Shunaqa toifalar bor, zolim, g'irt zolimlar vaqtimizni olishadi, gapga tushunishmaydi. Abdulloh Zufari ko'tarib yurishdi hali ham. Yozuvlarini o'qisangiz, maktabda o'qimaganligi aniq. Shuning uchun ham biz o'rta yo'lni tutishimiz kerak. Kofir aniq kofirni kofir deymiz, zonniy dalillar, ya'ni ta'vil qilishi mumkin bo'lgan o'rinlarda yo bu musulmon bo'lsa kerak deymiz. Va mutlaq xudo bor degan odamni hammasini jannatga kirsa kerak degan buzuq e'tiqoddan ham barimiz. Buzuq e'tiqodni ham qabul qilmaymiz. Bismillah. Xo'p. Savol javob qilaylikmi yo? Ketaylikmi? Besunnatlar kimlar debdilar? Adham Ahmedov. Besunnatlar sunnatni inkor qiladigan toifalar. Sunnatni inkor qilishadi. Bu sunnatni inkor qilishdan maqsadlari payg'ambar alayhissalomning maqomlariga o'zlarini qo'yib olmoqchi bo'lishadi. Sunnatni inkor qiladigan toifalarning Turkiyada juda kattalari bor, ya'ni bu ishi boshlab berganlar. Katta demaylik, bir pastkash odamlar bor. Mustafa Islom o'g'li degan odam bor. Shu odam 80 ta kitob yozgan. Sunnatni inkor qiladigan odam 80 ta kitob yozgan Qur'onga sharh deb. Sunnatni inkor qilib nimaga 80 ta kitob yozdi-kin u? Shu savolga berishganda javob yo'q. Nimaga kitob yozyapti u? Sunnat kerak bo'lmasa. Ya'ni Qur'onni bayon qilib beradigan sunnat kerak bo'lmasa, sizni ham bayoningiz kerak emas bizga. Oybek Qambar, suvni tik turib ichsa bo'ladi, Hanafiy mazhab makruh tanzihi bo'ladi debdilar. Shu 2 kun 3 kundan beri Abdulloh Abu degan bitta troll kirib olib, ko'p vaqtimizni olyapti. Kimligi ma'lum. Ya'ni kimligi deganda saviyasi ma'lum. Ilimsiz bola. Qayoqdan nimalandir ko'chirib kelib yozyapti, javob bermaysizmi deyapti. Javob beraman, kel oldimga kelgin o'y mushik. Erkakmisan yo xotinmisan, kelgin gaplashaylik. Nima qilasan vaqtimizni olib? Bizi profilimizda yozma, bloklab qo'yaman hozir seni. Trollsan, erkakmassan, qo'y yozmagin, bunaqa vaqtimizni olmagin. Qancha odamlarni vaqtini olyapsan? Tushunmagan mavzuyini yozyapsan. Kecha senga savol berdim. Om uch xil bo'ladi. Qaysi birini aytyapsan dedim. Javob yo'q. Qur'onning oyatlariga xohlagan gap bilan, xohlagan ma'no bilan tafsir aytishga haqqi yo'q hech kimni.
İmam Termiziyde sahih hadis var. Kim Kur'an'ını özünü şahsi fikri bilen okusa kafir buladı. Cehennemden cayını tayarlavasın degen hadis var. Hop. Mashnaqa sal og'irroq gapirishga majbur qilyapsizlar. O'sha anu Abdulloh kim? Abu deb profil qo'yib olgan. B100. Hop. Savollar, mavzuga alaqadar savollar bo'lsa, berseler gaplashamiz inshaalloh. Onu çıkmayıptı da şu vücudu hinen yaptı. Şahabuddin Celaliddinov. Ayet yaptılar. Abrar akenimege Abdullah Zufar'ge raddiye bildirmeydiler. Nimege siz raddiye bildirgenlerimizi işitmezden yozasız? Bu savolga cevap birin aldınız siz? Bu bir. İkinciden hame gepege raddiye bildirişliğini imkanı yok. Çünkü bazı gepler var raddiye bildirişlik israf. İsraf, raddiye bildirişlik israf. Uşanı ahli ilim deb yürgen adamlarga açınadı adam. Şünçelik seviye paski, şünçelik. Ayetini aytib, hadisini aytib, manasını aytganda Abdullah Zufarri gapini gapiryapti. Hiç kim gapirmagan gaplarini gapiryapti. Uni gapini ko'tarib yürmeyler. Havaricilikni en katta imamlardan, kopal kılıp aytganda itlerden. Peygamber aleyhisselamın tariflerine göre. Menge bir orta ahli ilim kele almagen, bahs kele almagen deyip katta ketipti. Ben hemen turupmen kesin katta geplaşemiz. وَمَنْ لَمْ يَكْفُرْ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰيكَ هُمُ الْكَافِرُونَ Ayeti bu içi geplaşemiz. Çakırsın kayır geboraydık. Canlı ifir kılamız, hamma aldı da gaplaşamız. Hakiki ilmi bahs kılamız. Uşa Abdullah Zufar'ge ergeşip yürgen beçaralar, közilerini açıylar. Cüddü köp adamlar namazı okumasından, ibadetten kımasından Rusya'ya baradı. Rusya'da erkillik, YouTube'ke kiradı. YouTube'ke kirse birinci şunu saval cevapları. İşte de birinci bulup dinle şundan eşitkarlığı için tasiri şunge katlık tasir kılıyordu. Va keyin ichiga zahar kirib fitna kirgandan keyin chiqara olmayapti. Saqlanish kerak. Abdulloh Zufar adashgan toifalarning imomi, peshvosi qo'shtirnoq ichida. Uni biror dona ahli ilm to'g'ri haq shu yo'ldagi odam demagan, demayapti bugunga qadar. Men ustoziman degan odamlar bir soat nasihat kıldım, nasihatimi omadı dedi şahsen özümge. Zeliyetken 20 poyası kaldı. Şu orunda bir teşekkür namam var. Bu Powerbank deyimiz değil mi ama deyimiz? Telefon zeliyetke kıladigen narsaga ihtiyojim bor edi. O'zimda 10 ming talik bor edi, testda tugab qolardi. U zaryadga qilib ko'chada qolib ketardi. Shu 20 ming taligidan olmoqchi bo'lib yurdim. Kimdir telefon qildi menga. Kimligi bildirgani yo'q. Koreyadan sizga posilka bor dedi va buni tashlab ketibdi bir qancha boshqa narsalar bilan. Kimligini bildirmasdan menga bir xayriya sifatida tashlab ketishibdi. Alloh subhanahu va taolo bu narsalarni buna qanga o'zlarini berkitib, savob umidida yuborayotgan birodarlarimizdan Alloh taolo rozi bo'lsin. Biz bunga juda
mos munosib inson bo'lmasak-da bizni munosib ko'rganlarni Haq taolo o'zi munosib mukofotlasin. Duo ijobat bo'ladigan paytda kattaroq narsani so'rash kerak ekan. Power bank kerak edi deb tursam kelib turibdi bu. Shunaqa duo ijobat bo'ladigan paytlarda jannatni so'raylik, payg'ambar alayhissalom bilan sohib bo'lishlikni so'raylik. Va undan tashqari shu telefon nomerimizga ham biz bilmaymiz, har oyda qancha pul tashab turishadi odamlar, tanimayman, lekin o'zlarini bildirishmaydi. Ular shu xizmat ma'nosida tashashyapti. Rozi bo'linglar. Ba'zan shaxsiy masalalarimizda ham telefonlarda gaplashib qolamiz. Shu ta'lim uchun, ilm uchun, Alloh subhanahu va taoloning diniga xizmat bo'lsin uchun qilishadi. Samimiy insonlar o'zlarini bildirishmaydi. Alloh taolo qiyomatda boshqa odamlar bilmay qolib jannatga kiradigan toifalardan bo'lishini Xudo taolo ularga ham bizga ham nasib qilsin. Yaxshiliklarni bekitib yurgan odamlar shunaqa bo'lar ekan. Hech kim bilmay qolar ekan. Yaxshilik qiladi, bildirmaydi hech kimga. Belkitib qiladi. Jannatga kirganda ham odamlar hayron bo'lar ekan. Sizlar qachon kirdinglar? Ha, biz kirdik. Hech kim bilmadi-yu. Ha, biz yaxshiliklarimizni hech kimga bildirmasdik. Alloh taolo ham bizni hech kimga bildirmasdan jannatga kiritdi deyishar ekan. Alloh taolo o'shalardan hammamizni birga qilsin. Doston To'ychiyev degan birodarimiz, Shayx Zulfiqor Naqshbandi hafizahulloh kelib ketibdilar, uchrashmadingizmi debdilar. Menga nasib bo'lmadi. Biroz kech qoldim. Inshaalloh keyingi suhbatlarda Alloh nasib qilsin. Alisher Bedalbekov degan birodarimiz. Ustoz, biz yoshlar nima qilsak dinga xizmat qilgan bo'lamiz debdilar. Ba'zi odamlar dinga xizmat qilishlik manbasiga ega bo'lsa, dinga xizmat qilish kerak. Manba bo'lmasa, jim turish ham dinga xizmat. Ulamolarni sevish, ularning atrofida jamlashish, ularga qo'ldan kelgancha nima xizmat deb turish katta xizmat shu. Ba'zi odamlar dindan gapiradi, o'zining manbasi yo'q. Ko'chirib oladi, tashlaydi, gapiradi, ko'chirib oladi, tashlaydi, gapiradi. O'zicha oxirgacha boramiz. Keyin shu noto'g'ri aytyapsan desangiz, yo'q deydi, tortishadi, musulmonlarning orasida ixtilof qiladi. 3-4 kun oldin bu Abdumannon O'zgen degan bolani va Kalimulloh Muhammad Siddiq va Sherzod Moydinov degan birodarimizni bir posta orqali suhbat qilgan edim, e'tibor bergan bo'lsanglar. O'sha joyda Sherzod Moydinov tan oldi, Alloh ajrini bersin, mukofotini yuksak qilsin. Xatoni tan olish eng katta rijollarning ishi. Tan olib, bo'pti, xato dedi. Lekin bu Kalimulloh Muhammad Siddiq degani meni lichkamga, shaxsiy qutichamga yozdi, keling shu yerda bahs qilaylik. Ibn Taymiyaning hamma kitoblarini o'rganib chiqamiz. Men xatolarni aytaman, isbotlab beraman, qilaverdi. Men ko'rib turibman yozuvlaridan, tushunchalaridan saviyasi yo'q odam. Unaqa darajada emas, ya'ni bu falonchining saviyasi yo'q degan meni saviyam baland degan emas. Darra mafhul muxolifaga ketib o'zini maqtayapti demanglar. Yozuvidan, o'qigan kitoblaringizdan solishtirsangiz bo'ladi odamning naqadar saviyasini. Men unga aytdim, "U bahs qila olmaysiz siz." "Ha, qilaman. Men u kitoblarni ko'ring" deb Facebookda naqada internetda tarqagan kitoblarini tashadi menga. Men aytdim, "Bularni siz kimnidir nomidan yozilgan kitoblar, o'zingiz tushunasizmi?" "Ha, tushunaman." "Dalolat nima degani? Dalolatni menga tushuntirib bering" dedim. "Bo'ldi, yo'q bo'ldi shu bilan." Dalolatni tushunmaydi, ya'ni bir insonning jumlasi nimaga dalolat qiladi? Yoki dalolatning turlari. Vojibga dalolat qiladigan, farzga dalolat qiladigan, makruhga dalolat qiladigan dalolat turlari bor.
shuni bilsangiz bir odamning xato yoki to'g'ri gapirganligini ajrata olasiz. Bo'lmasa qanaqa ajratasiz? Dalolat tushuntirib bering desam, yo'q deydi, Facebookdan qidirib, Googledan qidirib bir qancha narsa tashlab yuboribdi, dalolat shu deb. Men aytdim, keyin bu gaplaringizni hammasini Facebookga qo'yaymi dedim, mana ahvolingiz. Dalolatni bilmaysiz, Ibn Taymiyani xatoda ayblayapsiz. Bu nimasi bu? Nimasi bu? Ko'p misol keltirganman. Lewis bilan Tyson ringda boks tushyapti. Pastda turib olib o'rgatyapti bittasi. Bitta chillashir. Tysonga o'rgatyapti. Pastdan somaysanmi deyapti. Biqiniga somaysanmi, aylantirmaysanmi deyapti. Kalimulloh Muhammad Siddiq degani shu. Shunga o'xshagan toifalar. O ringdagi odamlar, u vesi og'ir odamlar ular. Tarixda o'tgan Ibn Taymiyalar bular vesi og'ir odamlar. Bularni xatoda ayblash uchun bilasizmi nimalarni bilish kerak? Xullas, shunaqangi keyin shu bilan aybim ma'lum bo'lib qoldimi, bloklab qochibdi xullas. Yo'q, topolmayapman bu odamni. Adham Ahmedov degan birodarimiz. Domla, internetda programma yozib pul ishlash halolmi? Halol yo'l bilan, o'g'irlamasdan, to'g'rilikka, yaxshilikka albatta halol bo'ladi. Umid Muqimov degan birodarimiz. Ustoz, nasroniylardan Allohni yagona, Iso alayhissalomni payg'ambar deydiganlari bor ekan. Ular musulmonmi debdilar? Yo'q, musulmon emas. Ular Muhammad alayhissalomga iymon keltirmagunlarcha musulmon bo'la olmaydilar. Yuqorida Muslimning rivoyatini keltirdim. Payg'ambar alayhissalomni eshitib, payg'ambar Muhammad payg'ambar kelgan degan gapni eshitib va u zotga keltirgan, u zot olib kelgan risolatga iymon keltirmaguncha mu'min bo'la olmaydi. Aniq jahannamga boradi deganlar. U bularni majburlashlikka dalolat qilmaydi lekin. O'zining dinida qolsa qolaversin, lekin bizning aqidamiz shu. Musulmon mu'min bo'lish uchun la ilaha illallohning davomida Muhammad rasululloh bo'lish kerak. Bu ikkita kalimasiz iymon tugal bo'lmaydi. Bahodir Adhamov degan birodarimiz. Namozda attahiyyat o'qilganda qayerida ko'rsatkich barmoq ko'tariladi va bu sunnatmi debdilar? Namozda attahiyyat o'qilganda attahiyyatu lillahi va salovatu va tayyibat. Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alayna va ala ibadillahi solihin. Ashhadu an la ilaha ta'kotariladi. Ashhadu an la ilaha. Mana qo'l ikkita qo'l yumuq turadi, mana ikkita qo'l bir-biriga halqa bo'ladi. Bu qo'l ko'tariladi. Ashhadu an la ilaha da ko'tariladi, illalloh da tushiriladi. Tushundingizmi? Ashhadu an la ilaha illalloh da tushiriladi. Buning turuqlari, ko'rinishlari turli xil. Shu ma'qulimiz, men sana shunga amal qilaman. Bu sunnat amal. Buni harom degan fiqh qaydoniyda yoki ba'zilar maktubotdan dalil keltirishlari, bularning hammasi ummatning ko'pchiligi aytgan gap emas. Hanafilarning o'zida Zohir rivoya degan kitob bor. Imom Muhammadning o'zlarini Zohir rivoyada keltirgan matnlari bor. Buni biz qilardik, ustozimiz, shayximiz Abu Hanifa qilardi deganlar. Sunnat, buni albatta sunnatligini ta'kidlaymiz. Namoz o'qimaganning hukmi qanaqa bo'ladi domlar debdilar. Abbos Arabiddinov degan birodarimiz. Namoz o'qimaganning hukmi fosiqlik hisoblanadi, fisq kufr emas. Namoz o'qib turib dinni inkor qilsa, namozni inkor qilsa, shariatni inkor qilsa kofir bo'ladi.
mashhur masalasi bu iymoniy masala, amaliy masala emas. Ya'ni amalni qilmaslik bilan kofir bo'lib qolmaydi odam. Yoki ba'zi amalni qilish bilan kofir bo'lib qolmaydi. Ochiq oydin kufrga dalolat qiladigan amalni qilsa kofir bo'ladi. Misol uchun butga sajda qilsa kofir bo'ladi. Butga ochiq oydin sajda qilsa men iymonliman degani hazillashman bo'lmaydi bunda. Kofir bo'ladi. Lekin namoz o'qimasa, dangasalik bilan, ilm yetib bormaganligi sababli turli bir vajlar bilan namoz o'qimasa, uni kofir demaymiz. Uni hukmi nima? Qo'lidan yetalab masjidga olib borish kerak. Namozni o'rgatish kerak, to'g'ri tushuntirish kerak. Iymonni yaxshi unga ta'lim berish kerak. Mirkomilov, Mirkomil Zokirov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Hozirgi kunda bir odamning xuni dollarda qanchaga to'g'ri keladi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Xun masalasi 100 ta tuya deyilgan o'zi. Bir odamning butuni, ya'ni o'ldirib qo'ysa, xatoan masalan mashina urib ketib qolishi mumkin yoki bir narsa shu sabab bo'lib vafot topsa, xuni 100 ta tuya. 100 ta tuyani ham 30 tasi falon yoshda, 30 tasi piston yoshda, 30 tasi falon yoshda deb yoshlarini taqsim qilinadi. Umumiy hisobda 35-40 ming dollar atrofiga boradi. Bir kishining o'sha egalari bo'ldi, xunini to'ladi deydigan bo'lsa, shu atrofda hisoblanadi. Buni kelishuv asosida ham qilsa bo'ladi. O'zi umumiy hisob 100 ta tuya. Ahadjon Roshid degan birodarimiz, qachon tugaydi bunday o'zaro kurashlar, tosh otishlar bir-birimizga? Boshqa ishlar yo'qmi? Zudlikda qilinadigan Uyg'urlar juda og'ir ahvolda. Falastinda yahudlar kuniga musulmonlarni qatl qilyapti. Bu dengizdan tomchi debdilar. Birinchi jumlangizga keyingi jumlangizga aloqasi yo'q. Bahs maydoni qiyomatga qadar tugamaydi. Botil toifalar, bid'at toifalar, buzuq tushunchalar bor ekan, haq doim zohir bo'lib boraveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahih rivoyatda kelgan hadislarida u zot aytadilarki, La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrulloh. Aw kama qala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam. Bir qancha turuqlari bor bu hadisni. Ma'nosi, umumiy ma'nosi, xulosai ma'nosi shu. Mening ummatim ichidan bir toifa qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradi. Zohirina ay g'olibina, faizina ya'ni qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradigan bir toifa hech qachon zoil bo'lmaydi. Ummat ichida doim bo'ladi bundaylar. Boshqalar uchun doimiy usvatun hasana bo'lib borishadi. Haqiqiy namuna rijollari bo'lib borishadi. Bir toifa doim bo'ladi bu ummatning ichida. La yadurruhum man khalafahum. Ularga muxolif bo'lganlar, ularga qarshi chiqadiganlarning zararlari ularga tegmaydi. Juda katta ma'nosi bor bu hadisni. Bu hadisni juda katta targ'ibi ham bor. Siz musulmon sifatida butun insoniyat uchun chiqarilgan inson ekaningizni bilishingiz kerak bu hadis bilan. Haq subhanahu va taolo sizni juda katta maqom bilan, juda katta mansab bilan siylaganligini bilishingiz kerak bu bilan. Haq tarafda tura bilish, haqning atrofida jamlanish, muxoliflarga qarshi tura bilish qiyomatga qadar g'olib bo'lishligi bilan mukofotlangan. Eng muhim vazifa haq toifani topib olish. Bismillah. Demak, eng muhim vazifa haq toifani topib olish va haq toifaning yonida bo'lish. Shu asosda davom etarkansiz, qiyomatga qadar muxoliflarning hujumiga, muxoliflarning isyoniga ro'baro kelasiz. Lekin xotirjam bo'ling, haq tarafda turganligingiz uchun hech qachon mag'lub bo'lmaysiz. Zohirina alal haq, haq yo'lda zohir bo'lasiz.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ben Allah'ın peygamberimen" deyip gelgelerde yegane erkek idiler. Etraflarda yegane ayolları Hadice-i Kübra iman keltirgenedi. Kekse karıp kolgen bir Varaka ibn Nawfal kebi kekse 80 yaşlı çal iman keltirgenedi. Özlerinin kulları Zeyd iman keltirgenedi. Cüda asçılı gidiler. Atrafta bütün Mekke müşriklere bu iman meşalesini uçuruşluk için berçe imkaniyetlere bile hücum kılıçtı. Ne oldu? Allah subhanahu wa ta'ala Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı o zatki ergeçken zatlar bile birge galebe kıldırdı. Müslümanlar galebe kıldı. Mekke-i Mükerreme'ye 10,000 sahabe feth bile kırıp girişti. Kılıç kotaradigen adam çıkkanı yok. Yegane bilen, yegane gurabalikte, gariplikte başlayan yol bütün başlı ümmetini galebesi bilen yakullendi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın etraflarına yığılgan ümmet olarak. Keyin ne oldu? İslam ümmetine en katta ağır zarbalarını bergen salp yürüyüşleri. Yukatamız İslam'ını değişti. Yeryüzüden tamamıyla süpürüp taşıyamayız değişti. İslam ümmeti aciz idi. İslam ümmeti kuraldan, askerden garip idi. Lekin Allah subhanahu wa ta'ala İslam ümmetini galip kıldı. Salpçiler yer bilen yeksan buldu. 8'den artık salp yürüyüşleri bugün İslam devletleriye. İslam ümmetine en katta zararını, kattık zarbını bergen taifelerden bittesi Moğullar. İslam'a Moğullar zarar bergenli singeri zarar bergen taife tarihte yok. Cüde katta kütüphanalarımız yokuşken, bitti meydanda 10,000 Müslümanlarımızı öldürüşken, 10,000 bitti meydanda. Allah Ta'ala her bir Müslümanlarını galip kıldı. Moğullar özleri yengen, özleri basıp olgen memleketinin dinini kabul kıldı ahire. Müslüman bulup geçişti özleri han. İslam'ın içindeki taifeler, Batiniler, Rafiziler, Karmatiler, Cehmiler, Havariciler, hemmesi İslam düşmanları bilen til biriktirip, İslam'ın asıl akidesine, Ahl-i Sunna ve Cema'nin düşüncelerine zarbe bir mahcup oluştu. 1400 yıl, 1300 yıldan beri bu zarbanı verip giriş yaptı, lakin İslam hemen galip olupturuptu. Allah'ın galip taifesi buladı. Allah subhanahu wa ta'ala yaratadı bu taifeni. Siz kılmasanız, siz bu cemaatı bilen birge bulmasanız, Allah subhanahu wa ta'ala sizin ordunuzda başkalarını çıkaradı. En yakın tarih, komünizm belası, dehriler, dehriler sisteme kuruştu. Devlet kuruştu. 15'te 16'ta devletini birleştirişti. Hamma joyga dinni yo'qotishlik aqidasini, ateist burchaklarini o'rnatishdi. Hamma yo'lni rasvosini qilishdi. Hatto 80-yillardagi kelib SSR hududida din degan narsa qolmadi degan bayonotni berishdi. Nima bo'ldi? Alloh subhanahu va taolo o'sha Afg'ondagi mujohidlarning, o'sha dastlabki sof niyatli mujohidlarning qo'li bilan SSRni parchaladi. Ha, Afg'ondagi mujohidlar SSRni parchaladi aslida. Hamma har tomondan qarayveradi, lekin asl SSRning parchalanishiga Afg'on sabab bo'ldi. Gorbachev o'sha qayta qurish davrida boshlangan 89-90 yillarda qayta qurish perestroyka degan siyosat bo'lgan. U aytgan, biz demokratmiz, nimaga Amerika bizni tanqid qiladi? To'g'ri-da, Afg'onga nima qilamiz kirib, Afg'on o'zining halkı, onu biz basıp alışken biz hakkımız yok dedi ve Afganistan'dan özünün askerlerini op çıkıp gitti. Bana şu op çıkıp gitişliği ki mücahitlerinin turup bergen rüculatı sebep oldu. Onlar turup berişti. Doğru ki inçelik o yıllar hakkında alakıda siyasi düşünceler alakıda onu gaplaşamam deseyiz ittilap geçe tügemeydi. Lekin şu Afgan'ın milli azatlığı, dini azatlığı doğrusundaki küreşleri sebepli SSR Afg'ondan askerlerini op çıkıp gitti. Op çıkıp gitken günü ne oldu?
Pribaltika mamlakatlarida bizga ham nima kirib kelgansan, chiq bizdan ham deyishdi. Ular ham mustaqillikni e'lon qildi. Biz ham mustaqillikni o'shanda e'lon qildik. 91-yilda. E'tibor beryapsizmi, SSRni qanaqa qilib parchaladi musulmonlar? Musulmonlarning bu qattiq turib berishligi, o'zlarining aqidalarini, nomuslarini, iymonlarini himoya qilib turib berishligi SSRni parchaladi. SSR bormi hozir? Yo'q. Guri qatta, guri ham yo'q. U Nurbek Alimov deganlari, u o'sha SSRdan qolgan qolintilar, oqova suvlar, mag'zavalar, hech narsaga arzimaydigan odamlar. Sardor Salimga o'xshagan tushunchadagi odamlar o'sha SSRdan qolgan qolintalarni boshqacha innovatsion ko'rinishi, neojadid ya'ni. O'shaning uchun qiyomatga qadar bu mujodala to'xtamaydi, birodarim. Bu mujodalada yoki haq tarafida saf olasiz, yoki dushman tarafta turib mag'lub bo'lasiz. Shuning uchun maslagingizni bildiring. Qiladigan ishlarimiz ko'p to'g'ri. Uyg'urdagi musulmon birodarlarimizni najotini, harakatini qilishimiz kerak. Alloh taolo najot bersin. Falastinda bo'layotgan zulm ishlarini ko'rib turibmiz. Alloh taolo najot bersin. Bu alohida mavzu. Biz oramizdagi ixtiloflarni tugatmagunimizcha ular bizni yeyaveradi. Bizni aqidamizga shunaqangi xohlagan narsasini tiqishtirayotganlar bizni aqidalarimizda yangi musulmonlarimiz shubhaga solyapti. Ularni bartaraf qilishimiz kerak. Haqiqiy musulmon jamoa sifatida shakllanishimiz kerak. Islomni haqiqiy sof ma'noda tushunishimiz kerak, tushuntirishimiz kerak. Islom radikallar dini emasligini bildirishimiz kerak. Mana shular o'zlaridan o'zlari tuhmat qilyapti, bizni radikal deyapti. Bizni radikal deb tushuntiryapti o'zicha. Yerni toshbaqa ko'tarib turibdi degan tushunchani menga nisbat beryapti. Uyatsiz, sharmanda, beynomus. Men qanaqasiga toshbaqa ko'tarib turibdi deyman. Meni ilmdagi bobolarim birinchi bo'lib globusni yasagan bo'lsa. Yerning necha kilometrligini birinchi bo'lib o'lchagan bo'lsa. Yerni yumaloqligida islom ummati ittifoq qilgan bo'lsa. Qattagi yunon falsafasini islomga taqashyapti. Dahriylarning tushunchasi shu. O'zlari bitta tushunchani aytishadi va apriori deyishadi. Mana shu haq deyishadi. U haq emas bo'ladi aslida. Siyosiy mavzulariga to'xtalmadim. Alloh taolo kimnidir xizmat qildirib qo'yaveradi. AQSh xizmat qilgan, AQSh parchalada SSR deyishyapti. U alohida siyosiy geopolitik mavzular. Lekin yuqoridan qarasangiz, har narsa inna kulla shay'in xalaqnahu biqadar degandan keyin Alloh taolo har narsani qadar bilan yaratgan. Kimnidir kimgadir xizmat qildiradi. SSRning parchalanishligidagi birinchi sabab Afg'ondan askar olib chiqib ketishi bo'ldi. O'shandan keyin parchalandi. Jahongir Karimov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Zam sura haqida so'ramoqchi edim, ruxsat bersangiz. Suralarning uzunligiga qarab qisqartiriladimi yoki faqat ba'zilarini qisqartirish mumkinmi? Masalan, ba'zi surani yarmigacha yod olingan bo'lsa va qolganini harakatda bo'lsa, o'sha yodlangan qisminigina zam qilsa bo'ladimi? Suralarni nechta oyatgacha qisqartirish mumkin? Boshidanmi, oxiridanmi yoki tartibi qanday? Olmat tashakkur, hurmat bilan debdilar. Zam sura qilishlik farz namozlarida eng kamida oyatal kursiga o'xshagan bitta oyat zam sura qilish kerak. Shu kami shunaqa qisqaligi oyatal kursidek. Bitta zam sura qilsa bo'laveradi. Qisqa oyatlardan masalan Kavsar surasidagi qisqa oyatlardan 3 tasini zam sura qilish kerak. 2 ta bo'lsa bo'lmaydi. Vojib ya'ni. Endi bularni masalan yodlagan surangizdan 3 ta oyatni o'qib zam sura qilsangiz bo'laveradi. Yoki yarmini zam sura qilib, keyingisiga qolgan yarmini zam sura qilsangiz ham bo'laveradi. Faqat birinchi rakatga qilingan zam sura bilan ikkinchi rakatga qilingan zam suraning orasida bitta sura tashab qilmaslik kerak va
ikkinchi zamsura birinchi zamsuradan ko'p bo'lib ketmaslik kerak. Shu narsalarga e'tibor qaratiladi, qolgan tomoni yengillik bemalol zamsura qilinaveradi yodlagan joyigacha. Birodarlar, shu joyda suhbat to'xtatamiz. Kutganimizdek, u neojadidchilar kirolmadi. Javob haqqi bor edi ularni. Masxaravozlik qilib yurishibdi. Ularni masxaravozliklari bilan o'zlarini alohida qo'yamiz. Masxaravozlar sirkda masxaravoz. Hayotga chiqqandan keyin masxaravozligi o'tmaydi. Din, shariat bu sirkdagi sahna emas. Din qiyomatga qadar ummatni, insoniyatni baxt saodatga eltadigan maslak hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni shariatga amal qilib borishligimizda o'zi tavfiq bersin. Shariatning asoslariga himoyaga muhtoj emas u, lekin Alloh subhanahu va taolo bu shariat asoslarini butun ummatga yetkazib, uning himoyasi uchun labbay degan ummatni Alloh taolo ikki dunyoda o'zi aziz qilsin. Islomni tushunmay, shariatni bilmasdan islomga til tekkizayotganlarga Haq subhanahu va taolo avvalo insof bersin, insofga loyiq bo'lmasa o'zlariga yarasha muomalasini qilsin. Subhanaka allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Birodarlar, biroz xulosalab qo'yayin, suhbat biroz yuqoriroqda edi. Umumiy ma'nosi islomda dinga majburlash yo'q. Buning ma'nosi dinga majburlanmaydi. Nasroniy bo'lsa nasroniy bo'lsin, yahudiy bo'lsa yahudiy bo'lsin, boshqa dinni qabul qilsa qilsin. U boshqa dinni qabul qilgandan keyin islomning ichidagi asoslarga harakat qilmaydi, ya'ni aralashmaydi u. Ular bilan bizning fiqhiy muomalalarimiz Qur'oni Karimda, hadis shariflarda aniq sobit. Unga qarab muomala qilaveramiz. Lekin men musulmonman desa, endi bo'ldi, bu musulmon odamga islomning asoslari majburlanadi. Islomning asoslarida xohlagan gapni gapirishga haqqi bo'lmaydi endi. Islomning asoslaridan biri musulmon odamni kofir desa, kofir bo'ladi. Kofir odamni musulmon desa ham kofir bo'ladi. Birinchisiga ham, ikkinchisiga ham hadislar, oyatlar tiqilib yotibdi. Buni bilishimiz kerak. O'zini shaxsiy tushunchasi bilan xohlagan narsasini yozib, Vladimir palonchi, pistonchi, Karl Marks, Lenin jannatga tushadi, Alloh rahmat qilsin deyishlikka musulmon insonning haqqi yo'q. Men musulmonman desa bu gapni gapirishga haqqi yo'q. Musulmon emasman desa xohlagan gapini gapiraversin. Islomga nisbat emas uning gapi. Mana shu narsalarni bilib qo'yishimiz kerak. Bugungi suhbatdan olingan ilmiy manbamiz shu. Bu hammamiz bilishimiz kerak. Mallam yukaffir kafiran fa huwa kafir kalimasi. Kim kofirni kofir demasa o'zi kofir bo'ladi degani, bu aniq kofirman degan odamni, aniq kufri aniq bo'lgan odamni kofir deymiz. Faqat bu Muhammad ibn Abdul Vahhab kabi rahimahulloh xavorij tushunchadagi olimlarning navoqizil islomdagi gaplarini noto'g'ri talqinlariga ham kirib ketmasligimiz kerak, xavorijiy tushunchalarga. Ya'ni namoz o'qimasa kofir, uni kofir demasa sen ham kofir, kofirni kofir demasang sen kofir bo'lasan, uni o'ldir, buni so'y, kes demasligimiz kerak. Bu ham haddan oshish. Xuddi Sardor Salimga o'xshaganlarning haddan oshishi bilan xavorijlarning haddan oshishligining mezoni bir xil. Bu narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Subhanaka allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.